Assalomu alaykum, aziz muxlislar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda tezkor xabar: afg'onlar O'zbekiston chegarasini kesib o'tishning ayyorona yo'lini o'ylab topishdi. Qashqadaryolik ayol tungi klublarda o'ynashga rozilik bermagach, eri uning sochini qirib tashlagani haqida video murojaat qildi. Shavkat Mirziyoyev Asakadagi avtomobil zavodi hech qachon O'zbekiston xalqiga foyda keltirmaganini aytdi. Tolibon Afg'onistonni qayta tiklashda yordam so'radi. Endi esa batafsil. Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahrida yashovchi Marjona Ruzmonova eri tomonidan tahqirlanganini, tungi klublarda o'ynashga rozilik bermagach, eri uning sochini qirib tashlaganini aytib, video murojaat yo'lladi. Birozdan so'ng esa xato qilganini aytib, xalqdan uzr so'radi. Daryo muxbiri voqealar tafsilotini o'rganishga harakat qildi. 2019 yil 17 aprel kuni Rustam Usmonov ismli fuqaroga turmushga chiqqandim. Erim turmushimiz davomida menga ko'p zulm o'tkazgan, ammo hech qayerga murojaat qilmaganman. Oqibatda mana shunday ahvolda qoldim. U meni tahqirlab, ustimdan kuldi. Homiladorman, qolaversa, qo'limda 1,5 yoshli qizim bor. Hozirda momomning uyida yashayapman. Erim sochimni olib, meni tahqirlashiga sabab, u meni tungi klublarda o'ynatib, pul qilishimni istadi. Ammo men erimga qizimiz katta bo'lyapti, tungi klublarda o'ynab yurishga uyalayapman, sog'lig'im ham javob bermayapti, homiladorligim sabab toksikoz ham bo'lyapman, deb tushuntirdim. Lekin u tungi klublarga bormasang, bunaqa ishni qilmasang, senga go'zallik nima kerak, soch nima kerak, deb sochimni olib tashladi, hatto pichoq tiradi, deydi video chiqishining sababi haqida gapirgan Marjona Ro'zmonova. Tahqirlanganini aytgan ayol biroz o'tib xato qilganini, yoshlik qilib turmush o'rtog'iga tuhmat qilganini aytib, dastlabki chiqishini rad etgan. Men yoshlik qilib, kimlarningdir gapiga kirib, shunday video murojaat qildim, ammo xato qilganimni angladim, deydi dastlabki chiqishini rad etgan ayol. Aniqlanishicha, ayolning dastlabki video murojaatidan so'ng uning turmush o'rtog'i Qarshi shahar ichki ishlar boshqarmasiga chaqirilgan. Tahqirlanganini aytgan ayol Daryo muxbirining balki turmush o'rtog'ingiz javobgarlikdan qutulib qolishi uchun bor haqiqatdan tonayotgandirsiz, aslida tahqirlanganingiz rostdir, deya bergan savoliga, aslida erim meni avvalgi yengil yelpi hayotimdan qaytarishga uringani uchun shunday qildi, men esa unga shu yo'l bilan ko'rsatib qo'yishni istadim va xato qilganimni bildim, deya javob berdi. Marjona Ro'zmonovaning turmush o'rtog'iga ko'ra, xotini turmushidan avval tungi klublarda ishlagan. Ularning tanishishi ham tungi klublarda bo'lgan. Xotinim menga turmushga chiqishdan avval tungi klublarda o'yinchilik qilgan. Bizning tanishishimiz ham tungi klublarda bo'lgan. To'ydan keyin ham u o'sha hayotini qo'msadi, tungi klublarda o'yin kulgu qilib yurishni istadi. Men buni rad etdim, ammo qanaqadir bahonalar topib, tungi klublarga borib kelishni odat qildi. So'ngra imkonsizlik sabab ruxsat berdim, ammo faqat o'zimizning restoranda raqsga tushasan, deya talab qo'ydim. U esa bunga ko'nmadi. Shunda u bilan kelishib, sochini olib tashlashimni, shunday qilsam, bu ishni yig'ishtirishini aytdim. U ham rozi bo'ldi, ammo keyin kimlarningdir gapi bilan bu gapidan qaytdi va menga tuhmat qilib, video chiqish qildi, deydi jabrlanganini aytgan ayolning turmush o'rtog'i. Ma'lum bo'lishicha, erining taqiqloviga qarshilik bildirgan ayol hafta 10 kunlab uyidan qochib ketadigan odat chiqargan. Oxirgi marotaba bir hafta yo'qolib ketdi. Qizim ham mening qo'limda qoldi, judayam qiynaldik. Shu sabab bu yo'lni ma'qul ko'rib, uni yengil yelpi hayotdan qaytarishga urindim. Sochi yo'q bo'lsa, ko'chaga chiqolmaydi, uyda o'tirishga majbur bo'ladi, deb o'yladim. To'g'ri, xato qildim bunday qilib, ammo u yonimda qolishi uchun shunday qildim, deydi qilmishiga izoh bergan erkak. Daryo muxbiri bilan suhbatlashgan er xotinning ma'lum qilishicha, ular bugungi kunda birga yashamoqda. Har ikkisi ham xatosini anglab yetgan va birga yashashga qaror qilgan. Afg'oniston fuqarolari O'zbekiston hududidan uchinchi davlatga uchish uchun aviachipta sotib olib, undan chegarani kesib o'tishda foydalanmoqda, deya xabar beradi Sputnik. Ma'lum qilinishicha, ushbu chiptalardan afg'onlarning barchasi ham foydalanmayapti. Nashr manbasining so'zlariga ko'ra, xarid qilingan chiptalarning aksariyati aviakassaga qaytarilmoqda va chegarani kesib o'tgan afg'onlar O'zbekiston hududida, asosan Termizda qolmoqda. Chegarani kesib o'tishning bu kabi ayyorona mexanizmi ko'p. ko'paydi. Prognozlarga ko'ra, yangi qochoqlar oqimi ortadi. Chunki Tolibonning va'dasiga qaramay, ularning siyosati va ideologiyasi barchaga ham ma'qul emas, deyiladi xabarda. Avvalroq O'zbekiston Afg'oniston chegarasidagi nazorat o'tkazish punktlari qayta ishga tushgach, mazkur yo'nalish bo'yicha qatnayotgan avtomobillar soni ortgani, afg'onlar O'zbekiston hududiga baklashkalardan yasalgan sollar yordamida suzib o'tayotgani to'g'risida xabar berilgandi. Eslatib o'tamiz, 15 avgust kuni Tolibon Afg'onistonning butun hududini o'z nazorati ostiga olganini e'lon qilganidan keyin ko'plab afg'onistonliklar mamlakatni tark eta boshladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 20 avgust tadbirkorlar bilan ochiq muloqot chog'ida Asakadagi General Motors avtomobil zavodi faoliyati haqida gapirdi. O'z navbatida davlat rahbari avtomobil zavodi avval 35% zarar bilan ishlaganini, xarajatlarning 35-40% davlat hisobidan amalga oshirilganini ta'kidladi. Biror marta mahsulotini foyda bilan ishlab chiqarmagan. Agar hozirgidek raqobat bo'lib, zavodni keng okeanga qo'yib yuborganimizda mashina soni ko'payar, ham arzon, ham raqobatbardosh bo'lardi, dedi u. Shavkat Mirziyoyev bu zavod uchun barcha imkoniyatlar, jumladan soliq imtiyozlari yaratilganiga qaramay, u hech qachon O'zbekiston xalqiga foyda keltirmaganini afsus bilan tan oldi. Eksportga yuborgan mashinamizni ichki bozorga nisbatan 30-40% arzonroq qilib sotar edik. Chegaradan o'tkazib qo'yar edikda, eksport qilyapmiz deb g'uddayar edik. U eksport emas, balo edi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Prezidentning ta'kidlashicha, endi raqobat muhitini shakllantirish natijasida zavod o'z faoliyatini tubdan qayta ko'rib chiqishi kerak bo'ladi. Andijon mashina zavodi 3-4 yildan keyin bizga kerak ham emas. Nimaga desangiz, mana Toshkent viloyatida, Namanganda ochilyapti. Jizzaxda hech kim tasavvur qilmagan 2-3 ta zavod ochyapmiz. Shuning uchun biz Andijon zavodini ko'rsatganimizda ham faqat rasmini ko'rsatar edik. Binosi chiroyli edi, ichi iqtisodiyoti ma'qul emas edi, dedi davlat rahbari. Tolibon harakatining Qatardagi siyosiy idorasi vakili Muhammad Suhayl Shohin chet mamlakatlarga Afg'onistonni tiklashda va uning tabiiy resurslarini qazib olishda qatnashishni taklif qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bu taklif barcha mamlakatlarga tegishli. Biz endigina urush va vayronagarchiliklar bosqichidan chiqib, yangi davrga kirdik. Bunda Afg'oniston xalqiga boshqa mamlakatlarning yordami zarur bo'ladi. Ular bizga sog'liqni saqlash, infratuzilma, ta'lim va boshqa sektorlarda yordam berishi kerak. Ular kelib bizning tabiiy resurslarimizni qazib olishi mumkin, dedi Muhammad Suhayl Shohin. Uning ta'kidlashicha, harakatning taklifi barcha mamlakatlarga qaratilgan bo'lib, Tolibon Afg'oniston tarixidagi shunday qiyin bir paytda har qanday davlatning yordamini qadrlaydi. Avvalroq Tolibon BMTdan mamlakatda qolishni va insonparvarlik faoliyatini davom ettirishni so'ragan edi. BMTning Afg'onistondagi gumanitar masalalar bo'yicha koordinatori Ramiz Alakbarovning ta'kidlashicha, tashkilot Tolibon bilan aniq kelishuvlarga ega emas. Bu orada Tolibon ba'zi afg'onistonlik amaldorlarni hibsga oldi. Mamlakat sobiq hukumatining ba'zi vakillari oila a'zolari xabar qilishicha, qarindoshlari g'oyib bo'lgan yoki Tolibon tomonidan qo'lga olingan.